O'zbekiston har jihatdan bugun dunyoda o'zini o'rnini topdi. Farg'onada media haftalik yuqori kayfiyatda boshlandi. Kameralar ishga tushgan, mikrofonlar tayyor. Yilning eng yirik media loyihasi. Mavzuni qanday yoritish kerak, jarayonga qanday yondashish kerak? Axborotlarni tayyorlash masalalari. Kontent yaratish sifati ikki karra oshishiga Shaxsan man uchun juda ham bir katta imkoniyat bo'ldi. Jurnalistlar, blogerlar. Bu media haftalik ixtisoslashgan malaka oshiruv bo'ldi. SMM, modelografiya, operatorlik. Bir kunlik dars jarayonida to'rt xil mutaxassisdan biz bilim oldik. Ijodiy tajriba olish juda ham katta bizga maktab rolini o'tamoqda. Content making sohalari bo'yicha o'z bilimlarini yana ham mustahkamlashmoqda. SMM kursida o'qidim va sertifikatga erishdim. Bu yerda nazariya bilan amaliyot uyg'unlashadi. Fact-checking masalasi bo'yicha, data jurnalistika masalasi. Hujjatli filmlar haqida. Ommaviy axborot vositalari vakillari, bosma nashrlar. Farg'ona viloyatidagi eng yosh matbuot kotibi sifatida shuni ayta olaman. Kelgusida yanada faol ishlashimizga turtki bo'ldi. Yoshlarimizni kelajak avlodda naqadar katta kuch ekanligini ko'rsatib beryapti. Men Asilbek Rahimov, blogerlik bilan shug'ullanaman. O'zimni tajribamni oshirgani kelib va